Assalomu alaykum, musofirda yurgan aziz vatandoshlar. Moskvadan прямо mana Toshkentga avtobusimiz. Qo'yliq ipodromga yuradigan avtobuslarimiz, aka ukalar mana. Klientlar ketyapti Moskvadan Toshkentga. Narxi 4000 rubl. Ketayotgan aka ukalarimiz mana. Ichki salonlarni ham bitta ko'rib, odamlar bor. Moskva Toshkent aka ukalar. Narxi 4000 rubl aka ukalar. Прямой. Qalaysiz aka, yaxshimi? Avtobus yaxshimi aka? Necha pul gaplashdingiz? 5000. 4000 5000 rubl olib ketyapmiz ana Moskvadan Toshkentga прямой. Toshkentga o'tadi aka ukalar. Ekranimizda ishlangan nomerlar bemalol обращаться qilaverasizlar. Metro Katerindan yuramiz aka ukalar. Avtobus vashi ideal holatda. Bemalol murojaat qilaverasizlar aka ukalar. Avtobus yoqdimi aka, avtobus? Avtobus qalay yoqdimi? Ha, yoqdi, ha, zavod. Qalay nima deb tavsiya berasiz avtobusga? Endi yetmasak beramiz aka Toshkent. Avtobus holatlari zo'rmi, mazami? Ya, holat. Cho'tkimi? Bemalol обращаться qilaverasiz aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Like, подписка bosishni unutmanglar aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.